Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Bugungi sana 8-iyul haftani hurmatli obunachilar. Mana akam o'zlari. Odil aka. Labbay, assalomu alaykum. Sizsizmi? Mana bugun shanbiga, shanba kuniga. Aha. Uzoqdan ko'rib turgan aka-ukalarim, zerikib qolganmiz, tez-tez chiqarib turing deganlariga mana aka dangalab chiqarib tashlayapmiz. Sotilganlarni ko'pini videoga ham chiqmasdan sotilib ketyapti. Endi unaqa emas. Videoga obязательно chiqadi. Sotilgani ham chiqadi, sotilmagani ham chiqadi. Xudo xolasa. Sizlar uchun. Kanalimizdan uzoqlashmaysizlar. Like bosib, obuna bo'lib, kommentariyalardan chochoryapsizlar. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizni o'qiyman. Javob yozishga vaqt yo'q. Telefoningizni ko'tara olmasdan xafa bo'lmanglar. Men bitta o'zim mol olib kelishga ham, sotishga ham aparatchilar, shopirlar, alyo, salyo, men bor uzr, lekin albatta qaytib chiqaman. Mana oldinki, 5ta sigir olganga bitta aparat bonusi bilan hali aka men bu talabani unda qilib olinmagan. Mana birinchi marta olinyapti. Mana yangi aparatlar hammasi Turetskiy kelgan, aka mana. Garantiyaning qog'ozlari ichida hammasi. Podarkasi. Zoya yaqindan kuzatib turgan aka-ukalarimdan ham Alloh rozi bo'lsin. Hammaligini Alloh panohiga, akajon. Qara, shunaqa yozdi suvlarda shunaqa sigirlar chiqazib beryapmiz. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lib, like qo'yamizlar. Va muchaka. Yozni urishgan xolos, qishda ham ursinglar. Mana. Hurmatli obunachilar, ketdik. Ona bola, ona bola, ona bola. Tayyor zavod. Oborasiz. Yedirasiz, ichirasiz. Bir narsani eslatib ketamiz. Orpaga, orpaga. Orpaga. Molni sut berishi nimasida? Tilida-da. Aka, tilida. Aha. Boqqan otni yuragida bo'lsa chopadi. Ha? U ot aka, ani quruq somonni yotgan ot aka 10 metr arava ham torta olmaydi aka. Aha. Tilida. Yedirsa, ichirsa beradi. Yangi partiya mollarimiz akajon. Mana, hurmatli obunachilar. Qoraman bu. Qoraman bu. Qoraman bu mana. Okay. Joning sabr. Mana. Zon qarang. Zon o'zini 8 ga oladi aka. Kvadrat. 8 ga oladi. Ona bolaga 26 berishursan aka. 8 ayib tashay, 26 dan qancha qoladi? Ya to'xtab tur, nima 26 dan ayiraman? 26 dan azgina xayriga o't bermaysizmi? Mana buni qarang siz. O't bering deyishga uyalasiz aka. Mana buni qarang. Mana hurmatli obunachilar. Onani qarang endi. Haqiqatda idea. Idealmi? Ha. Agar xohlasa 8 ga bolasi menga qovursin o'zimga. 26 pulsani berishsin de, menga mana 8 ga o'zim naqd pulligini qaytarib beraman. 8 ga 18, 18 Alloh nasib qilsa. Ha, 8 ga 8 ga menga qoladi. Qoladi. Pulini bu yerga qaytarib berasiz. Ha, 26 ga sotaman, 8 ga o'zim qaytarib olaman bizoni xolis. Voy Alloh razı olsun. Mana hurmatli. Mana bu onasidan ham o'tkir bo'ladi. Bu qora men bu, aka. Mana suskalarni oling, orqasidan olib kel. Tayyor zavod. Mana buni qarang, Xalitdan. Odir aka. Ha, qarang. Xalitdan, qarang. To'lvasin. Istemon, xudo xolasi chiqadi. Onasiga o'xshagan bo'lsa. O'tkazona. Qarsillatasiz. Yuring, yuring, davom eting, davom eting. Ha, to'xtab qolmaymiz. Ketmandi, gapirib oldi. Aha. Hammaga salom dedik. Deb Qo'qonda Beshariqda ilos ekan bordi. Har doim qo'zlab yuraversin. Qo'zlab ishlab yuraversin. Bizda ham azgina ishlab bor aka. Mana. Anjoliliga ham salom deb qo'yamiz. Kommentariyalarga yozasizlar. Vodiylik hammaga, bizani kuzatib turgan akalarimga hammaligiga salom qilamiz. Hammani omadini bersin. Aha. Ana 12 millionlikdan boshlaymi? Nima? 12 millionlikdan. Bola erkak. Bola buqacha. Bola buqacha. Bitta xonadonni sut qatuvimdan to'ydirib bokser bo'ladi aka. Mana, hurmatli obunachilar. 12 million. 12 million. Mo'jizadan boshladik. Mo'jizadan. 12 million. 12 millionga shved. Faroda. Bola bu qancha hurmatli obunachilar? Tinchlik nima bo'lyapti yana? Ha? Cheki. Ana bolasini top bolasini. Bolani qarang, erkak. 12 million. 12 millionga? 12 millionga. 6 dan hisoblashadimi? Aha. Mana hurmatli obunachilar. 7 ga 5 hisob bo'ladimi? Aha. Endi hamma narsa pulga arziydi ana. Ana qarang. 12 millionsin. Qam qarang. Bitta uyni mazza qilib, ham shvetmush otlari. Yerga yopishgan, yapalo. Nechinchi qorin tuqqan ekanlar bular zo'lishga?
İki çıkana? Lepi. Üç çıkana. Aha. Bülene karnı kısola mı diyor? Şit. 10-12 te geçip yem ola bir rol. Bola ne kane? Bola bu kaça? Bola legin. Nazı bora gene? Talepleri gibi. Bina alıp kuvamız. Yaş var diyor. Her zaman çizden alıp diyor. Aha. Ahmet kişi pas keke geldi. Şuna içkenden var. Aha. Bola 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 hake. Bak olası bana içkerde hem mucizelerimiz var. Kurmakta abone açıla. Tamam bola komette oylaşmazsan okey. Şuna 40 kaç olan var mı oldu? Ben. Mana bu yerda bor, bu yerda bor. Bu yerda bor, aka. Mana hurmatli obunachilar. Bor, mollar xohlaganingizdan bor. Mana 5 soda qimilo antta yotishdi, dam olib kamazdan tushib. Mana, mana mol. Ketdi endi ko'chaga. Lekin mana bunaqa sementar ishqozlariga hurmatli obunachilar. Cheksiz, cheksiz. 40 ta sementarim bor. Hozir kelsa ham 40 ta sementarim bor. Bor, ha? Bor. Shuni eshitib ketdik deb. Bor, aka. Nariga termanda turibdi. 40 ta mana shunaqa yelin sotib turibdi. Endi mana molimga joy yo'q, o'tib qoldi. Ketdi mana hurmatli obunachilar. Mana buni reklamasini qilib ko'rsatdik-a. Endi alundan boshladik. Ketdik. Yana nimadir bo'ladi-yu. Bismillahir rahmanir rahim. Ekrandan uzoqlashmaymiz, ekrandan. Aha. Tot abzal. Dadil dadil gapiraveri, odam cho'chib qolasiz. Bir g'il tushaman. O'zi xalqning duosi bori, dadil gapirtiraveradi, okey? Mana, hurmatli obunachilar. Ana. Bolasi g'unacha. Bolasi g'unacha. Tamam. Baki qarang, 20 ta sutga. 20 litr sutga. 20 litr sutga, mana. Ha? 21 million so'm. Yana kami ham bor. Kami ham bor. Endi jahlim chiqdi. Mana, 21 million kami bor, hurmatli obunachilar. Qo'lda sog'sanglar ham bo'ladi, apparatga sog'sanglar ham bo'ladi. Qarang. Jamoa. Opke. Ana sigir. Nima deysiz, opke? Zo'r, zo'r. Nima deyim? Zo'r, zo'r har doim. Zo'r, zo'r bo'lgan. Qarang. Zo'r, zo'r bo'lgan. Xudo xolasa, mana hurmatli obunachilar. Kelganingizda sog'inlarni tekshirib, sinab shu etilgan sutni shu yerda ko'rib oling. 21 million. Evet, ana qarang. Pechatni o'kin. Yep. 26 million. Mana. Erkak bolasi yonida. Xaltasini qarang aka, xaltalarini. Hamma yog'ini qarang. Zo'r sotdi. Shoh qarang. Qashqalarni aytmaysizmi? Voy, festivalga chiqqan o'zini qarang, yurishi qarang. Ana. Mundi o'rgatish kerak emas. Bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar. Joning sog' bo'lsin. Mana bolasi g'unacha. Erkak buqachami? Jonim, buqacha, novvoz. Buqacha ekan. Pokiz. Uch xil mana qada gapirib o'rgandi. Mana qarang. Mana. Aha. Mana. 21 million. 21 million. 21 million. Bola g'unacha. Bola g'unacha, pechat bola ham. Odam aka, buni aytib qo'yinglar. Oldingi safar bebola edi. Bolani qo'shdik, bolani yalayotdi, o'zini chiqib oldi. 19 ni chiqasiz o'zi. Biz uni 2 millionga berib olmayman, qatta beradi. 21 million. Mana. 20 million kami bor-a? To'g'risini aytib, borga bozor bizada. Aha. Urg'onlik yo'q. Okay. Shuna haqiqat gapirib turganingizdan keyin siz kimga yoqmaysiz? Sizga like bosmi, kimga like bossiz? Hali shunaqa kommentariya portlaydi, qarab turing. Top. Mana. Sigara bichimiga, kallasiga e'tibor bering, so'ng bu. Haqiqatda zo'r idea. Moling bormi desa, bor. 2 millionlik bolani bitta olib qo'ying. Bermaydi lekin bozorda ham. Okay. Bolani 2 millionga bermaydi, hurmatli obunachilar. Bizani chiqib ozimizga, bizani klientlarimizga ketsin shunaqasi deb 2 millionga beryapman. Mana. Ichlari butun, ketmagan. Mol lekin pechak. 2 millionga mana shu bizoni, mana shu sigirga 19 deb chiqazdik. Qadi bo'ldi. 2 millionga. 2 millionga. Sizlarni o'ylaymiz-a, sizlarni. Mana o'rtoqlar. Mana. Stop. Mana 24 million. 20 ta shohni bolani qarang. 24 million. Hurmatli obunachilar, biz abitda chiqaryapmiz. Bu hali xudo xolasa abitdan keyin tirsilab ketsa kerak yelinlari ham. Voy, Odil aka, bularni kechqurun olganimizda yelini mashaqa bo'lib ketadi. Borini ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar. Borini. Borini. Bilasizmi, boriga bozor. Soat 14:20. Abit. Dollar kursi 11500 naqd so'laganingizda ham biz aytilayotgan summalarni bo'lsanglar, shu summaga
dolar kep çıkardı. Ne için mi? Gel yani şuna. Canin sağ olsun. Olasından bulsun diye şu artı olasından. Bu Parkent sigara. Bu Parkent okelerim yaptı olsun. Orası onu. Hakikaten yani. Sıkı cidden miydi bu? Bu mu? Çayır ha. Rengi rengimize ne hakikaten? Ma, tüyolar ki yetibar ver. Tüyolar hani stekerle gidin. Simintel de yumruğa atıyor. Kolli ilas toğan benim rengi bozumuzdan rengimizden. Kore gidiler. Kolli. Beş arada duralım. Katı hürmet kılama. Okey bu arada ben konadanız gibi çay içken. Hıda kalesem bana. Hürmetli olmalı açlı. Ben bunu kalırım. Biçim dar. Biçim dar. Biçim in bağımıza bar dedi gelene. Aka bunu 22 milyon yaşamasın. 22 milyon. 22 milyon. Bugün hakikaten hem arzuncu akaga xos ishlarni qo'yaramiz aka. Xudo xolasa. Tortamiz. 12 milyondan boshlanmoqda, hurmatli obunachilar. 12 milyondan sigirlarning narxi qimmat 36 million bormi aka, yo'qmi? Yo'q. Yo'q, unaqa. Mana qarang. Mana o'rtoqlar. Mana qarang. O'zim ishqoz bo'lib qoldim. Men o'zim sigir qilaman. Agar bolasini menga sochsa, agar. Aha. O'zim sigir qilaman shuni bolasini. Aka, bolani ham kvadrat berib qo'y. Onadan o'tib ketadi, aka. Mana buni qarang. Menga gal keldingiz. Nozlanishini qarang, he, onani qarang, ko'zini. Qarasini qarang, qarasini. Voy, qonlaki. Labbi, aka. Ana sigir. Ana sigir. Qadimgi 1873 yilda doholas kelib shu yerda ko'payib, ko'payib, ko'payib. Mana qarang. Ajoyinda. Mana qarang. 26 million, aka. Qancha sila bera olasiz? Aka. Ha. Tilida deymiz ayu. 30-25 tani ma'lum 20 taga olishursan, aka. Xudo xolasa. Bolani qarang. Bolani qarang. Bolan sifat berdi. Agar mabodo bola sotiladigan bo'lsa, akam o'zlariga qolar ekan. O'zimga qovuradi. Sigir qilaman deb niyat qilgan aka-ukalarimizga suta chiqadi bu necha oylik? Yemadi. Yemadimi? Yemissa emuradi. Emuradimi? Ha, 8 ga o'zimga qovursin aka. Aha. Ha. Joni. Bola kvadrat degani o'zi ham. Ona ham pechatdi. Onani tonini faqir qirroqligini qarang. Teri yupqaligini qarang. Ot terisiga o'xshaydi. Mana. Mana o'rtoqlar. Mana qarang. Otga bola. Baho berish sizlarda. Yaqinlashtirib yetdi. Mana. Mana qarang. Baho berish sizlarda. Qochirish yo'q. Ha. Qarang. Jonivor qarang. Mana. Emiz bor qani, bitta emsun. Bitta emsun. Afzal ukam, bitta emsun. Mana. Vay gats. Vay uyasiz. Vay mam qarang. Shunday bo'lib turibdi. Ana qarang. Voy, bu nima bo'ladi? Aka, pulligi o'zligi bilan ketishadi. Pulligi. Xudo xolasa. Boylar. Jonivor. Bolaga mehrni qarang. Jonivor. Bak, qarang, arzali kuchaytmayapti bizlar. Voy, nima bo'laman? Yonidagilar nima deydi? Yonidagilar. Ha. Mana qarang, voy. Mana qarang. Hali bor. Hali kechgacha buni to'ldiradi, mundoq qilib. Soat ham yetib ketaylik, 14 dan 20 minut o'tdi, aka. Ha, yetmaymiz. Yovvoshgina buni yo'q. Oyoq ko'tarmaydi, sami gilamni. Dumini qimillatmaydi, dumini, aka. Mana. Mana qarang. Bo'l. Hozirlar. Kulgichi paradan chiqib qoldi, hurmatli obunachilar. Onani qonida kelib, tug'ilib. Mana. Bo'lar ekanmi? Hamma qarang. Emiz bor. Emiz bor, emiz bor. Voy. Oke, 2 kun bo'ldi tug'ganiga. Nechi kun? 2 kun. 2 kun. Bola qonajin ekan. Oke, bitta narsani aytib qo'y, bola kichkedi. Bittasini nobut qilib qo'ydik. Bu bizning aybimiz bilan bo'ldi. Aha. Nobut bo'ldi bitta bolasi. Ikkita tug'ildi. Men endi kelgan balog'asi shu o'zi bilan ketdi. Achirmaymiz, oke. O'zi oladi, o'zi beradi, robbim. Lekin mana qarang. Mana. Bitta qilla tortib bo'ldi. Yururadi ketingdan. Nechi chiqorin tuqqan ekanlar? Nima deysiz? Nechi chiqorin tuqqan ekan bunisi? Ikkini. Ikki chiqorini? Ikkini tug'di, ha.
canım. Lekin hakikaten malin var mı size? Var dedi yani. Ha, al gari. Tonu tozasida. Ha, Odiljon? Tabiyaga. Tonu tozasida, bo'yni ingichka, sutlimoli bo'yni ingichka bo'ladi, teri qo'y bo'ladi. Har doim. Mana. Bunaqasi bo'lmagan, xudo xolasa. Va, och ber chiqaring. Voydot. So'skalarini. Mashik kelasini qarang. Aha. Katta sutga olishursan. 50 ta beryapti. Aha. 20 tadan ha? Ha. 25 tadan suti bormi? Ha, kelib mashqni o'chlab olsa 25 tadan garantiya beraman. Uyligiga boqsa 20 tadan garantiya beraman. 26 dan tanlab olasiz, o'ke? Ha, 26 dan. Tanlab olasiz. Lekin xolasi unisini, xolasi bunisini. Men bunga to'shini narx qo'ydingiz-a, adashmayapsiz. Yo'q, aniq, aka, bizda aniq qimmatda gapiramiz. Mana, hurmatli obunachilar, shunga ham jupiga 26 dan kami bor ekan. Tanlab olasiz. Tanlab olish imkoniyati sizlarda. Xolasi unisini, xolasi bunisini. Telefon raqamlari 99 lik kod bilan 106 4-4. 99 lik bilan 105 47 07 raqamiga, 97 lik bilan 412 09 09 shu Odiljon ukamizniki. Mabodo Rossiyada tur akalarimizni va Odiljon mana shu videoni kesibsiki to'g'ilab beringsizlar. O'zlari kichkina anzor qilib tashlab beradi Telegram orqali. Mana bemalol. Chunki Orpa ham telefonlarga javob beradi, Odiljon o'zi aslida fermani boshqaradi. TikTok varianti ko'rsatib beradi, xudo xolasa. Lekin va'da imona. Okajon. So'z, labz. 5 ta olganga o'sha apparat beradi. Stoykani ko'ryapsizmi? Stoykani ko'ryapsizmi? Aynen. Haqiqatda ko'stimasan. Bolasi yonida, samni gilamingsi, motori yangi, bolasi yonida aka. Bola yonida. Olib borasiz. Savdosini qilib olib kirasiz. Hali yig'ilmagan bular. Aka, yangi upakovkada. Aka, shu apparatni ham shu videoning ichida reklama qora qolinglar. Furada kelgan. Aha. Turkiyadan. Narxi nechi bu? 4,5 million. 4,5 million. 4,5 million. Bittali apparat. Aha. 4,5 million. Yangi Turkiyadan mashaq holda kelgan, hali ochilmagan. Akajon. Aka, shu bitta orqa salafani ko'rsat. Yana bitta narsani ko'rsat oraqoni. Nima? Bakini, bakini. Mana aka, bak. Baki, hurmatli obunachilar, Nejavika, ha? Nejavika bu. Nejavika mana, ko'ringlar. Mana. Aka, hali apparatlari klonkalari ham yechilmagan, aka. Baki, Nejavika, hurmatli obunachilar, alyuminiy olmanglar, yozgi kunida tez achib qoladi. To'ppa-to'g'ri. Shuni eslatib o'tamiz, narxi 4,5 million. Agar sog'lom apparatga qiziqqan aka-ukalarimiz o'ziga qo'rsinmi? O'ziga qilishursin, farqi yo'q. Farqi yo'q? Farqi yo'q. 4-ta, 5-ta. Bugungi videoyimda 4-ta olganga, mash videoyimda 4-ta olganga bitta beraman. Gapimga. 4-ta sigir olganga, mana mash bugungi videoyimda mana sigirlanchidan. Ha. Keyingilari 5-taga aylanib ketaveradi. Ha. 4-ta olganga bitta apparat podarka qilaman. Nima, bundan ortiq nima qilaylik, aka? Ya bo'ldi. Bozor, Alloh beradi barakan, aka. Va ha. Bandasi bera olmaydi. Mana, hurmatli obunachilar. Halollik daha xolasa birinchi o'rinda. Foydadan olsin. Rizqni Alloh beradi. To'ppa-to'g'ri. Bandasi o'lcha beradi. Labbay aka. 23 ta molim bor. Aha. 23 ta 24 ta molim bor. Aha. Kelib mana. Aka, anglarni qarang. Yelini chotidan chiqib ketdi deyapti. Aha. Mana buni qarang. Mana. Ko'rib, bashni olishni so'ng, akajonim. Ashustirini qarang. Emi men qo'yapti. Emi uradi, endi aka onasi bo'lganda. Videoni yakunlaymiz. Sog' salomat bo'ling. Qisqacha chiroyli go'zal video qilib beramiz. Yana sigirlarim kelyapti. Aytaman, 30 ta sementalim bor. Kam 30 tadan sut beradi. Sog' ko'rib tepasi sinab olishursin. Sog' salomat bo'linglar. Hammalarni Alloh panohiga. Yaxshi kunda makonimni ko'rishguncha salomon bo'linglar, layklarni ayamanglar. Alloh panohiga salomat bo'linglar. Musofirda yurgan aka-ukalarimizni karvoniga hamisha Alloh baraka bersin. Tanjonligiga ham, ota-onalarining umrligi uzoq bo'lsin. O'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Sog'-salom O'zbekistonga qaytsin. Sizni tuqqan onajoningizga ham rahmat. Mana. Boringlarga shukr. Shuning bilan bugungi filmimiz tugadi.